Rossiyadagi metrolarning birida migrant yigit nega rus qiziga qo'l ko'tardi? Bunday bezbetlarcha xatti-harakatlar musofirlarni Rossiyada obro'sizlantiradi va ruslarni migrantlarga nisbatan yanada nafratini oshirmoqda. Musofirda ishlab yurgan aka-ukalar, opa-singillar, bugungi sizlarga ko'rsatadigan videolarimiz sizlarda ancha jahllaringiz chiqaradi, lekin buning bari haqiqat. Bunga o'xshagan yoshlarimiz 100 rubl, 200 rublni tejayman deb sizga o'xshagan tinch yurgan musofir aka-ukalarimizni Rossiyada yanada obro'sizlantirmoqda va ruslarni migrantlarga nisbatan nafratini yanada oshirmoqda. Avvalambor barchangizga assalomu alaykum. Hozir sizlarga videoni qo'yib beraman. Videoni tomosha qilmasdan oldin bitta iltimosimiz. Videoni shunchaki ko'rmasdan laykchani bosib qo'ying va kanalimizga obuna bo'ling, chunki bizni kanal sizlarga kerakli mavzular taqdim etib kelmoqda. Va shu yo'l orqali siz bizda ancha poddeshka qilgan bo'lasiz. Demak, iltimoslarimiz bajardingizmi? Marhamat, videolarni tomosha qiling. Do'stlar, sizlar ham biz va bizda obunachilarga o'xshab kuniga 50 dollar yoki 100 dollardan soqqa topishni xohlaysizmi? Unda birinchi kommentariyadagi Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'ling. Biz aka-ukalarimizga o'rgatib bormoqdamiz va siz ham tez orada ishdan tashqari mana shunday pullarni topishingiz mumkin. Rossiya Federatsiyasidagi vatandoshlarimiz, siz uyga bepul qaytishni yokida patentingizni yangilashni xohlaysizmi? Unda 6 iyundan 6 iyulgacha Akapey do'stlar aksiyasiga qo'shiling. 10 aksiya g'olibiga Rossiya Federatsiyasi hududida mehnat faoliyati uchun oylik patenti uchun kompensatsiya oladi. Bitta aksiya g'olibi O'zbekiston havo yo'llari ekonom klass reysi bilan Rossiyaning istalgan shahridan O'zbekistonning istalgan shahriga 2 tomonlama chipta yutib oladi. Bitta aksiya g'olibi Rossiya Federatsiyasi hududida mehnat faoliyati uchun yillik patent to'lovi uchun kompensatsiya yutib oladi. Akapey do'stlar aksiyasida ishtirok etish va shartlari juda ham oson. Shunchaki birinchi kommentariya yoki opisaniyadagi silka orqali ilovani yuklab oling va Rossiya Federatsiyasidan O'zbekistondagi yaqinlaringizga pul o'tkazmalarini amalga oshiring.